Men Mirzayeva Ziyodan, Jonviloyat Jalaq tumanidan kelganman. Men maktabdan tashqari ta'lim Barkamol avlod bolalar markazi degan to'garaklar o'tadigan joy bor, shu yerda ishlayman. Shu O'zbek-Qirg'iz universitetining boshlang'ich ta'lim yo'nalishiga o'qishga topshirganman, sirtqi bo'limiga. Endi bu yil bir yil o'qib, keyingi yil O'zbekistonga perevod qilmoqchiman. Maqsadim shu maktablarda ishlab, oliy ma'lumotlik ustoz bo'lish. Endi shu imkoniyat bo'ldi, shunga o'qimoqchi bo'ldim o'zim. Yaxshi o'qishlar. Bu yerda ko'proq ruscha, qirg'izcha o'tilar ekan. Men o'zimiz O'zbekistonga universitetlarga topshirganman, lekin ball yetmay qoldi. Shuning uchun kira olmaganman. Endi buni eshitib, avgust oyida shu yerga kelganman, hujjatlarimni olib. Shunga topshirdim, imtihon topshirdik. Endi sirtqi bo'limida o'qiyapmiz. Sirtqi bo'limda ko'p yosh kattalar ham. Qiziqishlar yaxshi ularda, talabalarda. Bu yerda endi diplomini nostrifikatsiya qilish kerak. Endi O'zbekistondagi bo'ladi deb, bir yil o'qigan ekan, perevod bo'ladi degan. U yerga imtihon topshiramiz baribir. Endi hozir hujjatlar kseriya topshirsak, bu yerda yana keyin avgustda bizni imtihonga chaqirishadi O'zbekistonda. O'zbekistonda ham bu yil 6 million bo'lib qoldi. Bu yerda 5 million deyilgan kontrakt.